Alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun, hop, Malibu'mizga 2 yillik, 1 yillik pritsepimizni taqayapmiz. Nasib bo'lsa, bunga фаркоп larni qo'yamiz. Orqasiga hal qo'ygan buni. Hop, nomer olish jarayoniga borib keldik, hozir keldik. Hop, hamma narsasi qilingan, elektr ishlari. Ularni baquvvat qo'ydik. Bu onlayn savdo. Ha, onlayn savdomi? Onlayn savdodagi, demak, buyurtma qilingan narsalarni доставка qilib berish uchun. Avvalan bitta olishgandi, bu yana bittasi. Berildi. Tintlik 2 yillikka 1 yillik, balandligi yana bir qator, demak, bir qator yana reshetka qo'shildi, baland bo'ldi. Sababi габарит ni yuk ekan ko'pi. Mana shu holatga qilib berildi. Demak, taglari полный Schwiller, ramalari, xo'p, risollari Schwiller, balonlari 15 lik, развал olinadi. Holatlari ideal. Чётко. Tintlarimiz qalin brezent. Nasib bo'lsa, ancha yil xizmat qilib beradi. Balandligi boshqa aravalardan bir barobar baland qo'shdik. Yarmini. Kimga mana shunday aravalar kerak bo'lsa, 88 044 71 73 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, demak, pritseplarni xarid qilsangiz bo'ladi. Bizda tayyor aravalarimiz bor. Xohlaganicha и заказ qilsangiz, yana yasab beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar.